Aholini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashda qishloq xo'jaligi ekinlarini begona o'tlardan, zararkunandalar va kasalliklardan asrash borasida kimyoviy vositalardan foydalanishni kamaytirishga qaratilgan keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Shu munosabat bilan o'simliklar karantini himoyasi agentligida agronom inspektorlar malakasini oshirish maqsadida o'simliklar himoyasida zararkunandalar bilan kompleks kurashish va pestitsidlardan foydalanish bo'yicha turkiyalik mutaxassis ishtirokida seminar trening o'tkazildi. Iroda Valijonova tafsilotlar bilan. Tashkil etilgan seminarda asosiy masala hasharotlarga qarshi kompleks kurash mavzusi bo'ldi. Unda turk mutaxassisi Onur Pangal ishtirok etib, zararkunandalarga qarshi kurashda biologik, kimyoviy va kompleks kurash turlari xususida to'liq ma'lumot berdi. Mutaxassisning aytishicha, so'nggi paytlarda kompleks kurash turi o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Biz Turkiyada O'zbekiston delegatsiyasi Turkiyaga tashrifi chog'ida olib borilgan muzokaralar natijasida yurtingizda zararkunandalarga qarshi kurashda turk tajribasini qo'llashga kelishib olingandi. Bundan asosiy maqsad o'simliklarning o'sib rivojlanishida kimyoviy vositalar me'yorini kamaytirishdir. Ushbu vositalarni qo'llashda esa agronom mutaxassislar me'yorga qat'iy amal qilishi juda muhimligini aytib o'tmoqchiman. Biz bu tajribani Turkiyada 30 yildan buyon qo'llab kelmoqdamiz. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini toza va sifatli qilib xalqqa yetkazishda bu usulning o'rni beqiyosdir. Seminarda Zoom platformasi orqali aloqa o'rnatilib, respublikamizning barcha hududlarida faoliyat yuritayotgan agronom inspektorlar ishtirok etishdi. Ularga mutaxassis tomonidan zararkunandalarga qarshi kurashishda va o'simliklar himoyasini muhofaza qilishda odamlar, uy hayvonlari hamda boshqa organizmlarning sog'lig'iga ta'sir qilmagan holda olib borilishi haqida atroflicha ma'lumot berildi. Ushbu treningda biz respublikamizda Turkiya tajribasi asosida zararkunandalarga qarshi uyg'unlashgan kompleks chora-tadbirlar haqida o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldik. Pestitsidlarni o'simliklarga qo'llash me'yor darajasi, o'simliklarda og'ir metal tuzlari, nitrat yig'ilib qolishi, toksin jihatdan inson salomatligiga jiddiy zararlar haqida tushunchaga ega bo'ldik. Ma'lumotlarga ko'ra, bitta shira hasharotidan bir kunda 300 tagacha tirik organizm paydo bo'lar ekan. Ana shu zararkunandalarga qarshi kurashda esa kamroq pestitsidlardan foydalanish va ko'proq kompleks kurashishga e'tibor qaratish lozimligi qayd etildi. Iroda Valijonova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.